Bir manzara ko'rib titradi dilim. Qo'llari yo'q edi chiroyli qizning. Bu ham mayli, ammo oyog'i bilan rasmin chizar edi oyning, yulduzning. Chizgan suratida hayot nafasi, ezgulik taftini etar namoyon. Unga bu iste'dod Alloh tuhfasi. Uning pok yuragi suratda ayon. Qalbim orom topdi so'zini tinglasam. Ko'zimning yoshlari ketdi yumalab. U nolimas edi shu holatda ham. Cheksiz shukronada yashardi yo Rab. Allohga hamdini yo'llardi takror. Bir bora aytmadi nolish minnatni, jilmayib turardi sodda beg'ubor. Oyoqda yaratib qo'yib san'atni. Taqdirga isyon qilmadi mutlaq. Dediki, shukurda yashamoqlik farz, oq qalbi qordayin oppoq qizaloq. Jismi sog'lomlarga berib qo'yding dars.